Davlatimiz rahbari tomonidan Oliy Majlisga yo'llangan murojaatnomada yangi eksport bozorlariga chiqish eng asosiy vazifalardan biri bo'lib qolayotgani ta'kidlangan edi. 10-apreldan boshlab O'zbekiston uchun Yevropa ittifoqining barqaror rivojlanish va samarali boshqaruv bo'yicha maxsus preferensiyalar tizimi GSP Plus kuchga kirdi. O'zbekiston mazkur tizimga preferensiyalar bosh tizimi doirasida benefitsiar mamlakat sifatida qabul qilindi. Bu kun Yevropa ittifoqi va O'zbekistondagi ko'plab manfaatdor tomonlar, jumladan mahalliy hokimiyat organlari, ishbilarmon doiralar va fuqarolik jamiyati tashkilotlari bilan sheriklikda yangi yo'lning boshlanishini anglatadi. Matolar, kiyim-kechak va plastik mahsulotlar kabi bir qator muhim eksport tovarlariga tariflar bekor qilinadi. Mamlakatimizning GSP Plus benefitsiari sifatida qabul qilinishi ijtimoiy, iqtisodiy va mehnat sohasidagi islohotlarni hamda izchil ijobiy rivojlanishni aks ettiradi. O'zbekiston aynan shu Yevropa ittifoqining GSP Plus yoki umumiy preferensiyalar yoki imtiyozlar tizimiga mana benefitsiar yoki shu imkoniyatlardan foydalanuvchi davlat sifatida e'tirof etildi. Bizga ma'lum, mana Yevropa ittifoqida bugungi kunda 27 ta davlat bo'lsa, ular yagona boshxona hudud tashkil qilishganda, bu degani shu Yevropa ittifoqi hududi, bu yerda 513 millionga yaqin aholi yashaydigan hudud, u yerga deylik bevosita shu deylik shu hududga import qilinayotgan mollarga deylik shunday imtiyozlar berilyapti. 2014-yilda mana Yevropa ittifoqi tomonidan joriy qilingan, lekin mana hozir 7 yil o'tishiga qaramay bor yo'g'i dunyoda 8 ta davlat shunday mana imtiyozlarga ega bo'lgan va O'zbekiston 9-chi mamlakat. GSP Plusga a'zo bo'lgani munosabati bilan Yevropa ittifoqi o'z deylik komissiyasi o'z fikrini bildirgan va bu bayonda aytilganki, bu deylik O'zbekistonni GSP Plus dasturiga qo'shilishi bu O'zbekistondagi amalga oshirilayotgan islohotlarni e'tirofi. Bayonda alohida aytib o'tilyaptiki, deylik Yevropa ittifoqi tomonidan O'zbekistondagi amalga oshirilayotgan deylik shu islohotlar qo'llab-quvvatlanadi, olqishlanadi degan masala ham qo'yilyapti. Albatta, shu aytganimizdek, buni shu O'zbekiston GSP Plusga qo'shilishi amaliy bizga ham albatta imkoniyatlar yaratadi. Birinchi o'rinda O'zbekistonni eksport salohiyatini oshirishga imkon beradi. Bu birinchi masala. Ikkinchisi, bu deylik O'zbekistonga o'sha xorij investitsiyalarini jalb qilishga ham juda katta zamin bo'ladi. Chunki bu birinchidan o'zi shu voqeani o'zi juda katta signal investorlarga O'zbekistondagi amalga oshirilayotgan islohotlar bo'yicha. Bu bir. Ikkinchidan, bu faqatgina O'zbekiston mahsuloti bo'lishi shart emas u yerga kirishi uchun. Bu muhimligi O'zbekiston hududida deylik ishlab chiqarilgan. U qo'shma korxona tomonidan yoki xorijiy deylik korxona tomonidan, lekin O'zbekiston hududida ishlab chiqilgan mahsulot mana shunday deylik imtiyozlarga ega bo'ladi. Bu degani albatta bu ham bizning iqtisodiyotimizga o'sha xorijiy investitsiyalarni jalb qilishga juda katta ko'mak beradi. Davlatimiz rahbari tomonidan olib borilayotgan barcha davlatlar bilan o'zaro do'stona munosabatlari natijasida Yevropa ittifoqining GSP Plus dasturiga O'zbekiston a'zo bo'lishi O'zbekiston uchun keng imkoniyatlarni yaratib berdi. Bu GSP Plus dasturiga a'zo bo'layotgan davlatlarga qo'yilayotgan bir necha talablar bor. Ushbu talablarga O'zbekiston ham javob bergani uchun ushbu dasturga O'zbekiston a'zo bo'ldi. Bu o'z-o'zidan yurtimizda yana rivojlanishiga olib keladi. Eksportyorlarimizning mahsulotlarini sifatli bo'lishiga olib keladi. O'z navbatida respublikamizga valyuta oqimini olib keladi. Bu yana O'zbekistondagi aholini ish bilan ta'minlashga, ya'ni mahsulotlarimiz qancha ko'p eksport bo'ladigan bo'lsa, eksportyor korxonalarimizni mazkur mahsulotdan tushgan foydani yana ham o'zini ishlab chiqarishini kengaytirishiga, yurtimizdagi ishsizlar sonini kamaytirishiga olib keladi. Endi ushbu dasturga a'zo bo'lishda olib borilgan tadqiqotlarni men bittasini aytib o'tmoqchiman. To'qimachilik sanoatida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni aytishimiz mumkinki 2 milliarddan oshdi eksportda. Bundan 60 million dollarga yaqini Yevropa ittifoqi davlatlariga eksport qilindi. Endi bundoq qarasangiz, buni Yevropa ittifoqiga O'zbekistondan sotilayotgan to'qimachilik mahsulotlari ushbu berilgan imkoniyatlardan foydalanib, yana ham oqimi ko'payadi. Endi biz
ushbu dasturlardan foydalangan holda, o'quv seminarlarini tashkil qilgan holda uyushmamiz tomonidan tezroq tadbirkorlarimizga o'rgatib tushuntirib borishimiz kerak. Yurt boshimiz ko'zlagan maqsadlarga biz tadbirkorlarga ochib bergan eshiklardan tezroq biz harakatlanib Yevropa ittifoqiga kirib borsak, yurtimiz uchun, tadbirkorlarimiz uchun katta foyda bo'ladi. So I would like to first of all congratulate Uzbekistan with receiving the GSP plus status. O'zbekistonning Yevropa ittifoqining umumiy imtiyozlari tizimi GSP plus benefitsiari maqomini olgani bilan tabriklayman. Bu tarixiy voqea mamlakat taraqqiyotidagi yangi bir muhim bosqichni boshlab beradi. To'liq ishonch bilan aytish mumkinki, GSP plus maqomi O'zbekistonga Yevropa ittifoqi bilan nafaqat savdo, balki texnologiyalar, bilim va malakalarni almashish sohasida ham ulkan imkoniyatlar ochadi. Bu jarayonda bizning kompaniyamiz ham faol ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'ladi deb umid qilamiz. Yangi O'zbekiston bilan Yevropa ittifoqi o'rtasidagi hamkorlik ko'lamining kengayishi, ikki tomonlama aloqalarning mazmun mohiyatini boyitish, qiziqarli loyihalarni ilgari surib, yangi marralarni zabt etishiga xizmat qiladi. I hope that it will contribute to the prosperous development of Uzbekistan. I would like to congratulate the Uzbek government for this important achievement. Men O'zbekiston hukumatini Yevropa preferensiyalar tizimi GSP Plus ning benefitsiari huquqini qo'lga kiritishdek muhim yutuq bilan qutlayman. Bu endilikda O'zbekistonlik qishloq xo'jaligi va to'qimachilik sohasi ishlab chiqaruvchilarni bojxona bojlarisiz Yevropa mamlakatlariga mahsulotlarini eksport qilish imkoniyatiga ega bo'lganligini anglatadi. Tarmoq vakillari Yevropaga mahsulotlarini 2 barobar ko'p eksport qilishlari mumkin. GSP Plus tizimiga kirish bilan O'zbekistondan eksport qilinadigan mahsulotlar ro'yxati 6000 dan ortdi. Har yili Yevropaga butun dunyodan milliardlab dollarlik mahsulotlar import qilinadi. Yevropa bozori juda katta va hajmdorligini hisobga olsak, bu bozor O'zbekistonning ko'plab turdagi mahsulotlari importi uchun katta imkoniyatdir. Ishonchim komilki, O'zbekiston yaratilayotgan ushbu imkoniyatdan yangi texnologiyalarni qo'llagan va zamonaviy laboratoriyalarni yaratgan holda foydalana oladi. Bu muhim sanaladi, chunki O'zbekistondan import qilinayotgan tovarlar Yevropa ittifoqining qat'iy sifat va standartlariga muvofiq bo'lishi lozim. Biz italiyaliklar, xususan Italiya-O'zbekiston savdo palatasi ushbu voqelikdan bag'oyatda mamnunmiz. Sababi ko'plab Italiya kompaniyalari O'zbekiston mahsulotlariga qiziqish bildirmoqda. Ular O'zbekistondan qishloq xo'jaligi va to'qimachilik mahsulotlarini import qilishga tayyor. GSP Plusga qo'shilish O'zbekiston uchun yaxshi va soddalashgan shartlarni taqdim etadi. GSP Plus benefitsiari sifatida O'zbekistonni ko'rilishi nafaqat O'zbekistondagi mahsulotlarni eksportga yo'naltirishdi, balki O'zbekistonda investitsiya oqimini oshishiga ham olib keladi. Chunki aynan shu Yevropadagi tadbirkor O'zbekistonga investitsiya qilib biror bir mahsulotni chiqarganda aynan shu yuqori bojxona tizimi Yevropadagi shu o'zbek chiqargan mahsulotni Yevropa bozoriga olib kirishga xalaqit qilardi. Shu bojxona tizimi olib tashalgani O'zbekistonni shu investor uchun qiziqarli va jozibador qilib ko'rsatadi. Ya'ni o'zi ishlab chiqargan mahsulotni o'zini davlatiga bemalol, demak, bojxonasiz yoki kam bojxona to'lovlari bilan olib kirish imkoniyatini yaratadi. Eng muhimi, O'zbekistondagi ishlab chiqarilgan mahsulotni tayyor bozori bo'lgan investor O'zbekistonga investitsiya kirgizgani juda ham foydali, chunki mahsulotni ishlab chiqarish bu kam, mahsulotni sotish kerak, undan foyda olish kerak. Ya'ni bu ikki tomonlama manfaat keltiradi. Shuning uchun ham O'zbekistonga investitsiya oqimini yangi darajaga olib kelishga olib keladi. Nafis charm korxonamiz bugungi kunda teri mahsulotlarini qayta ishlab, tayyor mahsulotimizni Yevropa, ya'ni Portugaliya davlatiga tayyor mahsulotimizni 2 yildan buyon eksport qilib kelmoqdamiz. Shu bugunga qadar Portugaliya davlatidagi hamkorimizni o'z davlatida bojxona to'lovlarini katta miqdorda to'lashi bular uchun muammo olib kelmoqda edi. Bu GSP Plus tizimiga o'tganimizdan keyin ularni bu muammosi hal bo'ldi. Ya'ni bojxona imtiyozlarini qo'llagan holda bizning mahsulotlarni olib kirish imkoniyati yaratildi. GSP Plus endi bizga nimani beradi? Yevropa davlatlariga o'z mahsulotlarimizni eksport qilishimiz va hamkorlarni topishimizga katta yordam beradi. Bu yangi 28 ta davlatlarning yangi bozori. O'sha iste'molchilarga bizning mahsulotlarni yetkazib berish imkoniyati paydo bo'lyapti. Bemalol bizning mahsulotlar yangi bozorga chiqib, o'sha iste'molchiga yoqsa, albatta boshqa davlatlar ham bizdan mahsulot olishni boshlaydi. O'zimizning tajribamizdan kelib chiqqan holda biz ko'rgazmalarda qatnashgan paytlarimizda Yevropa kompaniyalari bizga
katta qiziqish bildirgan. Hozirga GSP Plus maqomi berilgandan keyin yana qiziqish undan ham kuchli bo'ladi bizning mahsulotlarimizga. Chunki bizning mahsulotlarimiz ham sifati bo'yicha, ham narxi bo'yicha ularning bozoriga mos. Bu maqom berilishi bizni ishlab chiqaruvchilar uchun, shaxsan biz uchun yangi bozorga chiqish uchun katta plus bo'ldi. Juda ham qulay muhit yaratadi. Ya'ni bu tizimda O'zbekiston bozorida eksport qilinayotgan kiyim-kechak mahsulotlari, mato mahsulotlari, plastmassa mahsulotlari, meva-sabzavotlar, ayniqsa yong'oq mahsulotlari va dukkakli mahsulotlarni jahon bozoriga eksport qilish hajmini oshirishda bu GSP plus 1 o'sha tizimi bizga juda ham qo'l keladi. Bu tizimga o'tganimizdan keyin bizning eksportyorlarimiz yana 70% ga ko'proq bo'lishga nazarda tutilyapti. Sirdaryo viloyatida ayrim raqamlarga qaraydigan bo'lsak, 2021 yilda 1-oyda 52 million dollarga yaqin mahsulot eksport qilingan bizning viloyatimizdan. 140 ta eksportyor o'sha 52 million dollar mahsulot eksport qilgan bo'lsa, endi GSP plus 1 tizimida bizda boyagi qishloq xo'jayi mahsulotlarini ishlab chiqaruvchilar, mato ishlab chiqaruvchilarni barchasini mahsulotlarini o'zlar to'g'ridan to'g'ri Yevropa ittifoqi bozorlariga olib kirish imkoniyatini yaratadi. Shunda biz eksportyorlarimiz xudo xolasa 140 ta emas, undan oshib 300-400 navbaga yetishni reja qilyapmiz xudo xolasa. O'zbekistonda GSP plus benefitsiari sifatida qabul qilinishi bu imkoniyat beradigan bir e'tirof. Qaysi jihatdan e'tirof? Bu mana so'nggi yillardagi bo'layotgan islohotlarga qaraydigan bo'lsak, nafaqat bu balki boshqa iqtisodiy indikatorlarga bu avvalambor ikkitasini qayd etib o'tish kerak. Iqtisodiy erkinlik indeksida O'zbekiston 148-o'rindan 108-o'ringa ko'tarildi. Doing business indeksi bo'yicha O'zbekiston 141-o'rindan 69-o'ringa ko'tarildi. Va mana bu aynan o'sha GSP plus benefitsiari sifatida ham qabul qilinishi bu o'sha so'nggi yillarda iqtisodiyot, ijtimoiy sohalardagi olib borilgan islohotlarni albatta e'tirofi. Shu bilan birga mana eksport masalasiga qaraydigan bo'lsak, bu yilga qo'yilgan vazifa shu murojaatnomada prezidentimiz tomonidan ya'ni 20% ga oshirish masalasi qo'yildi. Shu bilan birga uni qo'llab-quvvatlash uchun shu eksportni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan 100 million dollar ajratish vazifasi taklifi berildi. Shu bilan birga agar biz eksportchilarimiz chet elda savdo uylari ochadigan bo'lsa yoki reklama xarajatlarini 50% ni qoplab berish masalasi ham o'rtaga qo'yildi. Mahsulotlarimiz shu belgilangan ro'yxat bor. O'sha bo'yicha bizning mahsulotlarimizni Yevropa ittifoqiga bojsiz eksport qilish imkoniyatini beradi. O'sha 6200 ga yetkazadi bu tovar pozitsiyalarini.